Симпатичная, осанка аристократичная, талантливая и тактичная, умеет классно рисовать. Но вот беда, характер непростой. День ото дня каприза очередной. Ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо, не надо путать шалахо с ламбада. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я не думал, да и не гадал, легко влюбился, сам не ожидал. Она явилась снегом в жаркий день, с тех пор я словно ее тень. Но вот беда, характер непростой. День ото дня каприза очередной. Ой-ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо, не надо путать шалахо с ламбада. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. На-най-най-на-най-най-най-на-на. Девочка, стоп, не Играет шалахо с ламбадой, под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Хочу я быть всегда с тобою рядом. Sog'intirdi, bolalikni. Isabel, seninle mezara ben. Gecemi gündüze. Yeni bir şans, 550 avans. Bu da secured, işim gücüm finans. Oha, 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 oha. Hedefe adım nişan. Murder on the bed sanki Alicia. The block hot, rolling yanımda Cihan. Mr. Beast Spice ve de recipe İhsan. Yeah, Türkiye'de en iyisi bir. Fener free fall in the zindan. Acı dolu ambiyans, son işi freelance. Cebimde finans, kafamda demons. Yeah, do the boss get up. Cebimde Mr. I don't fuck it up. Don't get it top, get it up. Sakın tas kebap. Time is money, fazla vaktim yok. Fuck up, karşı tarafa we bust them shots. Yeah. Kafam duman, para dolu sulan. Dari Veli Sudan, trap house benim yuvam. Oha, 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 oha. Yeni bir şans, 550 avans. Bu da secured, işim gücüm finans. Oha, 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 oha. Çıkarları açır, takıları yak, sese boğulalım. Manny Pacquiao, bağladı şunu vur. Evde tek rüya, evde de bu. Ekip dünya, evde dünya, şekil kapları. Evde bu bel, evde kapları. Telefonu giy, çıkmana dağlara. Gerekli bile uçmana yağdalar. Atmalı loş, kaçacak koş. Öyle böyle, öyle hoş. Yere koş, her gün başlar. Geri korkak, taşlar. Bana verir bir taşlar. Sabredeman, tanışılmazlar. Sabredeman, berekeler. hayot, ayol quchog'iga beshik ber hayot. Shunday ekan azizlarim, Allohim har bir ayol quchog'iga o'lmasidan beshik, o'chmasidan chiroq bersin. Har bir xonadonda mana shunday to'ylar, yaxshi kunlar bo'lishiga yana bir bora tilakdoshmayizlar. Azizlar, to'yimizni mana shu jajji Alinaga bo'lgan tabrik so'z tilaklar bilan davom ettiramiz. Davramizga Sayyoraxon opamizni barcha yaqinlarini taklif qilamiz. Ya'ni Sayyoraxon opamizni arkadoshlari, do'stlari, dugonalari keling davramizga hurmat bilan. Sayyoraxon opamizni yaqinlari, arkadoshlari, turkchasiga aytsak azizlar, yaqinlari, do'stlari, dugonalari, qani marhamat. Sayyoraxon opa yana bir bora nabira to'ylar muborak bo'lsin. Qani boshlang dugonalaringizni. Mana shu baxtli oilaga, Maqsadjon Yulduzxonlarga, Jajji qizalog'i Alinalarga tilaklaringiz, qalb so'zlaringiz, qani marhamat. Do'st bilan obod. Yana bo'lsa u vayrona ham, vayronadirki. Marhamat. Sinfdoshlarmisiz? Sayra opamiz sinfdoshlari. Sayraxon opamiz sinfdosh dugonalari ekan bular. Maşallah, shuncha sinfdoshlari bor ekan Istanbulda. Istanbuldek buyuk shaharda azizlar albatta eng bir baxtli insonlar to'y qiladi. Biz avval o'ylamasdik Istanbulda to'y bo'ladi, to'y qilardilar deb. Mana eng baxtli insonlardan Sayraxon opamiz, Sayraxon opamiz farzandlari Maqsadjon Yulduzxonlar va nabiralari Alinaxonlar. Mana nabira to'ylar to'layapti. Yana bir bora to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mana shuncha sinfdoshingiz bor ekan. Baxtlisiz. Marhamat tilaklaringiz. Boshlagan to'ylaringiz o'ng bo'lsin, muborak bo'lsin deya davramizga Maqsadjonni yaqinlarini taklif qilamiz. Ya'ni Maqsadni qarindoshlari. Keling davramizga. Maqsadni qarindoshlari. Otlarimizni yozmadik, o'pkalarimizda chiqaverasizlar. Maqsadni yaqinlari. Qani marhamat, DJ muzika bilan chiqadi bular. Qani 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 marhamat. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, xush kelibsizlar. Marhamat. Beshik yillar o'g'ildan ko'ra faqat nasib etsin. Yoshlar uzun bo'lsin. Alina qizim, Xudoy mendan yaxshi Topgan to'ylarimni o'tirmak nasib etsin. Xudoyim Xudoyim shukrni chiqarib, ko'prik nasib etgan. Shu maqsadda güzel qizimni ko'rsin. Hemişe Xudoyim shu güzel qizimni beshsin Xudoyim. Kızının bahtını, tahtını, boylarında, böyle Maqsad daim to'ylarda o'tirmak nasib etsin shu. Unda qiz bo'lsin, baxtli bo'lsin. Sizlarga doim Alloh baxshlasin. Yaxshi uzun bo'lsin. Alloh kelin bo'lsin. Rahmat, tilaklaringiz hamrohingiz bo'lsin. Ilohim sizlarni ham xonadonlaringizda to'ylar yaxshi kunlar bo'lishiga tilakdoshman. Sizni yer asrasin, samo asrasin. Dasturxon ustida duo asrasin. Bandalar qo'lidan hech ish kelmasa, sizni, bizni azizlarim panohida Alloh asrasin. Shunday ekan har birimizni Allohim o'z panohida omon asrasin. Shunday ekan azizlarim, bugun bir narsani aytib o'tishni istayman albatta. Ben uydagilar bilan bugun rozilashib qaytdim. Telefondan kelgan mesaj uchun. Shunday ekan soat 7dan o'tirdik aziz mehmonlar. Ilohim shu yerdan Istanbuldan nima niyatda kelgan bo'lsak, niyatlarimizga erishib, o'ynab, kulib, to'lib, toshib, farzandlarimizga, jufti halollarimizga, tuprog'imizga erishish nasib qilsin. Har birimizga albatta, har birimizga ko'nglimdagi barcha yaxshi niyatlarni tilayman. Aziz mehmonlar, to'yimizni yaxshi-yaxshi niyatlar bilan davom ettiramiz. Davramizga Maqsadjonni sinfdoshlarini, do'stlarini taklif qilamiz hamda Yulduzxonni dugonalarini taklif qilamiz. Maqsadni sinfdoshlari, do'stlari, Yulduzni dugonalari keling davramizga hurmat bilan. Mana shu baxtli oilaga, baxtli ikkala yoshga, Alina ham qizimizga tilaklaringiz, qalb so'zlaringiz xush kelibdi, marhamat. Kızım yaxshi bo'lsin. Qiz to'yida Maqsad Yulduz ko'zlaringiz oydin. Xudoyim Alina yegan uzun yoshlar uzun umr. Topgan hamma turganimiz. Maqsad, Yulduz, hamma yaxshi kunlarga o'tirmoq nasib etsin. Qo'llar hammamiz birga o'tirmoq nasib etsin. Alloh rozi bo'lsin. Yulduz, Maqsad, shu qizimni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Uzoq yosh tilayman. Hamisha o'ynab kulib yursin. To'g'ri, to'g'ri chiqadi. Baxtli qiz bo'lsin. Maqsad, Yulduz, Alinchika yoshi uzun bo'lsin, joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Hech qachon baxti yaratmasin. Baxtli mandan qizlarning biri bo'lar Xudoyim. Mən hamının sözlərinə qoşulsam, Maqsad, Yulduz, həmişə şu qızınız yaxşı günlərini görüb, baxtına görüb, taxtına söymək nəsib etsin. Yaşı uzun olsun, dünyada baxtına dəyən qızdan baxt nasib etsin. Şu qızının yaşı uzun olsun. Hammasini aytganlar qo'shilaman. Yulduz, ko'p gaplar bilmasangiz, bir kichkinagina tost bir ko'rsatma. Maqsad, bir oilaga uch mehmon kelgan ekan. U mehmonni yonida ikki odam sinabdi, bir odam sinabdi, o'ylab turar ekanlar. Ikki qari, bir yosh, bir erli xotin. Ular o'ylaguncha u mehmonlar o'ylanib o'ylanib o'ylab turib ketib qolibdi. U uch kelgan mehmon bor, sog'lik, rizq ekan. Xudoyim hammamiz uyimizda rizq bor, sog'lik ayrilmasin, sursin hamisha. Jonimiz sog' bo'lsin, rostdan siz aytgandek, kimni niyatida kelsa, Xudoyim niyatini yetsin. Hammamiz jonimiz sog' bo'lsin. Shunday